Demek 5-ci sualını qoyarız. 10 gramlı temir plastinka tarkibida 1.6 gram miski sulfat erigan eritmaga tushirildi. Plastinkani masalasi qanaqa o'zgaradi deb savol berildi. Xo'p, bu yerda idishlarning rasmini chizaylik sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. Xo'p, mis sulfat eritmasi bo'lgan, mis sulfatni eritmasi. Lekin uning ichida 1.6 gram tuz erigan holatda. Biz eritmani masalasi bo'ldi bizga muhim emas. Bizga tuzni masalan shartda etib qo'yildi. Şu eritmeyi tushirilyapti temir plastinki o'rtoqlar. Temir plastinki bu temirden yasalgan plastinki ekan. Ve bu yerda endi reaksiya ketadi, to'g'rimi? Mis sulfat temir bilan reaksiyaga kirishganida temir sulfatga aylanadi ve mis ajralib chiqadi. Mana ko'rib turganimizdek, ikkita metalni biz bilib oldik. Xo'p, bu yerda malar masalasi 56 gram bo'lgan temir tushganda 64 gram bo'lgan mis chiqish kerak, to'g'rimi? Demak, massa ortadimi, kamayadimi? Albatta ortadi. Necha gramga ortadi? 8 gramga ortadi. Xo'p, 8 gramga ortganida bizda necha mol mis sulfat sarflanyapti? 1 mol mis sulfat sarflangan bo'lsa, bizning masalamiz shartida mis sulfat necha gram deb beruvdi? 1.6. Biz 1.6 dan mol olamiz. 1.6 ni bo'lamiz 160 ga, ya'ni mis sulfat nimalar masasiga bu chiqadi bizda 0.01 mol. 0.01 mol mis sulfat. Hop, mana men 1 mol deganda endi 0.01 ni qo'yamiz va bunga qancha deymiz? O'shanda chiqadi bu 0.08 gram ga plastinka massasi ortdi endi. Ortini mana yuqorgisiga qilib qo'yaman. Xo'p, natijada nima bo'ldi? Endi bu javobimiz bo'ldi. Bu bizga javob, menimcha B variantiga kelgan edi. Xo'p, testga qaraymiz. Yo'q, D variantiga kelgan ekan, javobimiz D bo'ladi. Endi mana bu yerdagi jarayonlarni prosta tushunishingiz uchun yozib tushuntirib qo'yay. Mana mis sulfat eritmasi nimaga aylanib ketdi endi? Temir sulfat eritmasiga aylandi. Temir sulfat eritmasiga aylandi. Endi yangi plastinkani massasi necha gram bo'lib qoldi? Plastinkamiz o'zi necha gram edi dastlabkisi? 10 gram edi, to'g'rimi? Masalan, sharti bo'yicha men 10 gram deb aytgan edim plastinkani. Endi eritmadan chiqarib quritganimiz edi. Demak, qanchadir qismi sarflanadi, qanchadir qolib ketadi-yu, baribir 10 gram hammasi sarflanmagan-ku. Demak, 10 gramga yana qat tashqaridan o'sha eritmadan mis qo'shildi. Mana bitta endi mis ham bor, mana bitta. Tushunasizmi? Demak, bir qismimiz bir qismi temirdan iborat bo'lgan qotishmaga aylandi bu plastinka. Bitta metaldan iborat emas bu plastinkamiz. Bu yerda ikkita metaldan iborat bo'lib qoldi yangi plastinka. Va uni massasi bu 10 gram edi, to'g'rimi? 10 gram yana necha gramga ortyapti? 0.08 ga. Demak, massasi 10.08 gramli yangi plastinka bo'lib qoldi. Agar savolda yangi plastinkaning massasini toping deganda, men ish qilar deylar. Yangi plastinka bo'ldi. Endi savolda mana shunaqa ko'rinishda kelsa, shunaqa javob berasizlar.